Esingdami yom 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 yomg'ir tomchilari? Voy bechoralar, yomg'irda qolib ketibdi. Keyin yomg'irda qolib ketibsizlar-yu, o'tiringlar, olib borib qo'yaman. Kene demeni. Ha, uzr, kenesh, opash, xola, ha. Qayerga borasizlar? Yunusobod 16-kvartal. Ha, o'tiringlar. Oyi, adamlarmi? Yo'q, adang emas. Yuringlar, o'tiringlar. Haligi nima mani adada bordi? Adashib yetvordi-da. Adasi tashlab ketdi. Ha. Shundoq chiroyli bolalarni. Yuragimda halovat yo'q, ketganingdan nari beri berman. Qoyilay senga gap yo'q, azob chekmay ham yuraverasan. Mendan yor xafamisan, nega qo'ng'iroq qilmaysan? Sevaman deb aldayapsan, sevishim bilib, bilib, bilib. Sendan men ham xafaman, kelaman deb kelmayapsan. Gapingga ishonmayman man, yurardim sezib, sezib, sezib. Mazza, mazza, mazza de, mazza, mazza. Bunisi opasiga, bunisi singlisiga, bunisi onasiga, mana. Ishlatmas edi. Да нет, man o'zim ham ajrashganman-da. Bolalarga mehrim boshqacha. O'shaning uchun qanaqadir ustingni kir qilasan. Ondan qizim, uzr, ona qizimni yubordim. Ehtiyot bo'lgin, a? Mazza qildinglarmi? Endi uyga ketamiz. Bizni ham ovora qilib qo'ydik, o'zimiz ketardik. Да нет, kichkinalarni yaxshi ko'rib qoldim. Hech narsa qilmaydi, olib borsam olib borib qo'yman-da, nima qilibdi. Ketdi, hozir yoniga o'tiraman. Ha, endi o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa endi yaxshilik ham qilib turish kerak-ku. Shak shakar biyorone, balle balle. Shu kelin oldin ham icharmidingiz? Yo'q ey dadajon, toksikozdan keyin shunaqa bo'lib qoldim, lekin yomon yoqyapti. Gap yo'q, gap yo'q. E dada, nima qilyapsizlar? Bunisi nimasi endi? E, a ko'rmaysan bolam? A, toksikoz, toksikoz. Toksikoz, aroqqa ham toksikoz bo'ladimi? A o'zi пиво ga dedi, просто пиво yo'g'iga aroq olib keldim, birga bosamiz. Aytgancha tuxsa bitta bachasidan berasan-da, zo'r ekan. Puf, bilganlaringni qilinglar. Ey. Yo endi bacham, nabirangiz uchun, nabirangiz uchun deyapsanki, salga sharmanda ham bo'lyapman-da. Ey, buni yumshoqqina ekan bu. Hayotimda ikkinchi marta bunaqa yumshoq narsa ushlashim. Bo'ldimi kelin? Rahmat dadajon. Mayli, mayli. Bolam, adada. Xotining toksikoz qachon tugaydi? Hali 2 oy bor, endi boshlandi-yu dada. Yo'q. E? Ha. Mayli. Rahmat. Onangni. Ha dadajon, nimaga asab qilyapsiz? Ey kelin, ko'rmaysizmi? Mana bu shaldiroq arava jonimga tegib ketdi. Shundoq sotib olib, Qashqadaryodagi avtomilliondan boshlang'ich 10% Cobalt beryapti ekan. Bitta bosib yursami deyapman. O, zo'r o'ylabsiz dadajon. Как раз navarangiz olib chiqqani yangi mashinamiz bo'ladi. Uh, sheri ham o'zida o'ylaysiz, kelin. Ish qilib naveram tug'ilib qolgancha, man ketib qolmasam bo'ldi. O kelin, bu aytayotgan narsangiz menga umuman to'g'ri kelmaydi. Meni sharmanda qilmoqchimisiz? Dadajon, iltimos, nevarangiz uchun. Men buni bir o'zim qilolmayman. Birga qilamiz. Ahmad qichyaptimi? Jo'rajon, naveram uchun. Ismim Zaynab. Uydagilar aytishdimi, har 15 minutga hamma narsa esimdan chiqib qoladi. Qitti esim pastroqda. Ha, nima bo'libdi? Butun dunyoni esi past o'zi e'tibor bermang, hammani esidan chiqib ketaveradi hamma narsa. Otim Zaynab. 15 sekund bo'lgan emas hali. Ha, yuring chimildiqqa, yuring. Chimildiqqa tayyormisiz? Ana, Ismingiz Zaynab. anani ayt. Sal uysiz pastroq 15 minutga hamma narsa esidan chiqadi. Ketdik chimildiqqa ketaylik. Ismim? Va, bo'ldi. Chimildiqqa kirmaymizmi? Hozir nima qildik hozir? Ismim Zaynab. Bilaman, Zaynab. Zaynab qildingiz уже, Zaynab. Uf, qanday yashayman man sen bilan? Ey, nima qilyapsan? Uylar ishini qilgin. Siz kimsiz o'zi? Ish buyuribsiz manga. Man eringman man. Ibi, man erga tegmagan-ku. Bi, 6-5 marta erga tegib esdan chiqqan bo'lsa ya. Ismim Zaynab. Hozir bo'playman. Menga qarang. Kecha 100 dollar pul bergandim. O'sha qiyra. Qachon? Kecha kechasi 100 dollar pul berdim. Siz manga pul berganingiz yo'q-ku. Вот именно bermadim. Ana esizga ekan-ku. Hay, man sizga esim past dedim. Tupoyman deganim yo'q-ku. Dada, shu kecha bir jo'ralar bilan uyga qolib kitobxonlik qilmoqchi edik-da, ertalabgacha. O! Mana. Ko'rdingmi? Men o'zim, xuddi o'zim. Faxrimizda bu, faxrimiz, dadajonisi. Kitob, kitob, только bilim, tamom. Aroq olib kel, qizlar kutib qoldi, nima qiling buncha? Otangga salom deng. He, o'lay raso bo'lib ko'rim bo'ldingsan. Sanday paytimga man faqat kitob, shu faqat bilim bo'lgan, tamom ishim bunaqa sanday. Jonim, sizni sog'inib ketdim. Ey, o'lingsiz. Yoshda umrim. Xotiningga gap qaytarma deyishdi. Man gap qaytarman. Uylarni hamma joyi top toza tursin deyishdi. Top toza turibdi-ku manimcha. Xotiningga xiyonat qilma deyishdi. Man xiyonat qilmadim. Lekin nimaga man? Nimaga? Ey, baqirmang! Nima qilishim kerak baqirmay? Nima qilishim kerak? Faqat chempionat, chempionat, chempionat. Siz futbol ko'rasiz, men Iqrorda 100-qismini qachon ko'raman? Qachon ko'raman? Ketaman. Я экспонат, ты мой фанат. Бриллиант на тысячу карат. Ikkovini bir qilib bir qo'yib uraymi shularni, ha? Ha? Ikkovini bir qilib shalavaga tashlaymi, ha? Bitta ko'zing ichidan yulib og'zingga, ikkinchisini yulib uni ham og'zingga tiqaymi, ha? Rotim bashara, san sochlaringni fokus-fokus qilib qo'yaymi, ha? Urishasanmi san ikkovini ikkiga bir? Urishamiz, urishasanmi? Ha, ikkiga ikki urishasanlarmi? Давай. Manga qara, o'liging menga tashlama, tushunyapsanmi? O'zing ko'rsat. 95% ursaman, 5% yordam bersang bo'ldi. Tushunyapsanmi? Kel yoqqa. Biz ikkalamiz. Hozir sanab. Ko'zingga ko'r. Ey, shosh, shosh. O'ldimi nima bu? Band aytish kerak. Ko'tar, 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 tez bo'l. Qochdingmi qo'rqoqlar? Ulan bir oyog'ini urib sindirdimmi nima? Aytdim-ku qo'paraman deb. Ha, bechoralar. Bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Menga uylanmasingizdan oldin boshingizni kim uqalardi? Hech kim. Senga uylanmasimdan oldin boshim og'rimasdi. Fatality.